Yaxshilab yuvinglar, yaxshilab. Ya qo'lim kirib qoldi. O'yin qilma bola, hozir bonkanchi kallang tiqaman hozir. Ha, quyoshga qo'ylaring, biroz tursin, keyin kompot yopamiz. Ha. Onam yuboradilar, bonkayu paykonlarni berar ekansizlar. Ha? Rahmat. Shularga ona shunday ursak bo'ladimi? Ha, bo'ladi, yaxshilab qo'yib qo'yinglar, issiq o'tmaydi, maza qilib qo'yaysizlar bitta. Ona hamsiyamiz bachasi. Bonka paykon so'rab keldi. Ha, berma tag'in, kompot yopamiz. Ebi. Berdingmi? Berdingmi kuchak? Ha, mana chivinlarim chiqib ketibdi. Eshikni yopib qo'y, kirmasin, bo'ptimi? Maza qilib cho'milamizda bunga. Давай. Ey, man san sotdim, balon olib kelay. Ha, hozir. Mana shampun qayerga yo'qolyapti ekan, a? Ona! Onangni ko'rsataman hozir senlarga. Kastrulkaga yaqinlashmanglar, kompot to'kasizlar. Man senga tegma dedim. O'zing qilding, bu. Yoshlik